Siz IT'ga qiziqasiz, lekin yaqinlaringiz atrofidagilar IT o'rganish uchun fizika, matematika, inglizini, ya'ni nimadir-nimadirlar bilish kerak deb yo'lingizni to'sadi. Bu narsaga umuman e'tibor qaratish kerak emas. Shaxsan o'zim bir vaqtlar IT o'rganaman degan vaqtimda atrofimdagi yaqinlarim toshbaqa uchishi mumkin, lekin Sardor umuman programmist bo'lmaydi degan tushunchalar bilan yurishgan edi. Lekin universitetni tugatgandan so'ng Koreyaning HDNC Government kompaniyasida front-end dasturchi sifatida hamda HDNC kompaniyasida project manager sifatida faoliyat yuritdim. Undan tashqari O'zbekistonga kelgandan so'ng Digital One kompaniyasida traklarni avtomatlashtirish proyektida senior front-end dasturchi sifatida faoliyat yuritib, ayni vaqtda WebBrain Academy'ning asoschisi va bosh mentori hisoblanaman. IT sohasiga kirish uchun to'g'ri matematika, fizika, ingliz tili kerak bo'lishi mumkin, lekin bu asosiy core, ya'ni asosiy omil emas. Matematikani bilishingiz sizni fikrlashingizni kengaytirishi mumkin. Oddiygina matematika emas, oddiygina shaxmat o'ynab turib ham IT sohasiga kirishingiz mumkin. Shaxsan o'zim fizikani bilmayman, matematikadan boshlang'ich bilimlarim bor, ingliz tilini o'qib tushuna oladigan darajada bilaman. IT sohasida fizika matematika kerak bo'ladigan qismlari bor. Fizika matematika sizdan nimadirlarni uddasidan chiqish imkoniyatlari mavjud. Ya'ni siz AI qismiga, ya'ni artificial intelligence, robotics bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, to'g'ri, sizga fizika matematika kerak bo'ladi, lekin front-endchi sifatida faoliyat yuritmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, yoki de mobile, yoki de back-end sifatida ham nisbatan matematika kerak bo'ladi, lekin siz o'ylaganchalik chuqur matematikani tushunish shart bo'lmaydi. Asosiysi mana shu kasbga bo'lgan qiziqish va ishtiyoq bo'lsa va harakat bo'lsa mana shu sohaga albatta yaxshi muvaffaqiyatlarga erishsa bo'ladi.